Okalar, hovlilarni etek tarafidan mana shunaqa suvlar oqib tursa, mazza qilib, bitta shashlik-pashliklarni qilib, dam olib, yoz issiq kunida bitta cho'milib olib, mana bunaqa kalavatlarda dam olsangiz, nima deyapti? Qaranglar. Va shu zo'r. Nazarbeydamiz. Nazarbey, qaranglar, harakatli yangi tunnelli mostdan shunday o'ngga burilasizlar, taxminan 400-500 metr. Mana shu xonadonimizga bo'lyapti. Bu yoq tarafi yosh lelinchiga chiqib ketsanglar ham bo'ladi. 8-maktabni oldi bilan ham shunday chiqib ketsanglar bo'ladi. Qaranglar, maza. 308 sotuvli xonadonimiz sotuvga chiqyapti-da. Xonadonni ham ko'ryapsizlar. Xonadon ham yaxshi xonadon. Fasad qismi 16 metr bo'lyapti, ichkariga 24-20 bo'lyapti razmer. 4 ta xonasi bor. Oshxona, hammom, tualet, oshxona, hamma shart-sharoiti bor, xullas. Yashab turishibdi o'zi bu yerda. O'zimga yaqin akamning joylari, hop, sotuvga chiqyapti. $1000. Endi kimgadir qiziq bo'lsa, nomerlar qoladi-da. Aloqaga chiqinglar, kelib ko'ringlar-da, o'zlari bilan savdosini qilib olsanglar bo'ladi. Birinchi liniyada joylashgan bu joyimiz. Hozir ko'chani ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Akalar, birinchi liniya bo'lyapti. Bu yog'i yosh lelinchiga chiqib ketish. Hop, bu yoqdan 8-maktabga ham bemalol chiqib ketsanglar bo'ladi. Bu yoqda o'sha harakatdagi mostdan taxminan 400-500 metr kirganingizda fasadi 16 metr, ichkariga 24-20 bo'lyapti. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar, nomerlar bor. Chiroyli narxlarda inshaalloh barakasini qilib olsa bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.